Sizler bilen Azize Recep, Varigistan Academy IELTS instruktörü. Bugün sizler bilen reading section'ın question type, yani true, false, not even hakkında suhbatlaşamız. Eğer siz bundan oldingi derslerini görmeyen bolsangiz, iltimos silka orqali avvalgi derslerini ham kuzatib boring. Unda biz reading section hakkında atroflicha ma'lumot berganmiz. Bugun esa faqatgina true, false va not given question type hakkında gaplashamiz. Demak, bu savol turi qanday savol turi va uni qanday biz yechishimiz kerak. Birinchi navbatda shuni inobatga olishimiz kerakki, true, false, not given va yes, no, not given question turlari mavjud. Uni keyingi darslarimizda kuzatib borsangiz, yes, no, not given haqida ham batafsil ma'lumot beramiz. True, false, not given asosan faktlarga, ya'ni dalillarga asoslangan savol turi bo'lib, aynan tekstda, ya'ni passage'da qanday ma'lumot kelgan bo'lsa, o'shanga binoan siz javob berishingiz kerak bo'ladi. Bu siz bilishingiz kerak bo'lgan birinchi ma'lumot hisoblanadi. Ikkinchisi esa bu savol turi doimo ketma-ket keladi, ya'ni birinchi savolni javobini topsangiz, ikkinchisi undan keyin kelishligi ehtimolligi 100%. Demak, true bu ya'ni to'g'ri javob degani. Agar sizdagi savoldagi ma'lumotlar sizning tekstdagi ma'lumotlarga to'g'ri keladigan bo'lsa, ya'ni 100% to'g'ri keladigan bo'lsa, siz true ni belgilaysiz. Agarda bu yerda false va not given javoblari ham bor, bularning nima farqi borligini ham hozir batafsil ko'rib chiqamiz. False ya'ni savolda berilgan ma'lumot mutlaq zıt bolsa tekstda, ya'ni sizning passage'ingizda mutlaq zıt bolsa false bo'ladi. Not given esa ana shunday ma'lumot aynan berilmagan bo'lishigi kerak. Misol uchun sodda misol bilan hozir ko'rib chiqamiz. Bu yerda biz rasm orqali, soddaroq rasm orqali tushuntirishga harakat qilaman. Ya'ni tekstda shunday ma'lumot berilganki, ikkita uy haqida ma'lumot berilgan. Birini biz metr kvadrat deymiz, ya'ni 120 bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisiniki esa 150 deb berilgan. Bu tekstdagi ma'lumot. Lekin savolda esa bu boshqacharoq yangrashi mumkin, ya'ni quyidagicha. Demak, birinchi navbatda savolni o'qiymiz, har doimgidek. Richard's family are happy out to having new house which is bigger than previous one. Richardlar oilasi avvalgi uylaridan ko'ra kattaroq uy olganlaridan baxtli bo'lishdi, ya'ni baxtiyor degan sizga savol turib berilgan. Endi sizning tekstda qanday yangrashligi mumkin? The apartment which they used to live was about 120 square meters and located in the countryside. Hence, they decided to move to the center and this time they bought a home with 150 square meters. Bu yerdagi hozir har bitta so'zlarini, ya'ni sinonim yoki antonim so'zlarini bittalab ko'rib chiqamiz. Demak, bizda savolda are happy, is bigger so'zlarini qizil bilan belgilab qo'yganman. New house va previous one esa sariq bilan belgilangan. Bu nima degani? Ya'ni bizda new house, bular yangi uy olganligi rostdan ham fakt. Ya'ni savol bilan passage'da, ya'ni sizning tekstingizda bir xil ma'lumot berilyapti. Rostdan ham bu oila yangi uy sotib oldi. Va previous one avvalgidan ko'ra kattaroqligini u yerda mana bu 120 va 150 dan ko'rishligimiz mumkin. Ko'p holatlarda nima sababdan bu savol turiga xato qilishadi yoki adashishadi? Chunki ular mantiqiy xulosa chiqarib, savolga javob berishga harakat qilishadi. Aslida esa mantiqiy xulosa emas, aynan dalillarga asoslanib biz javob tanlashligimiz kerak. Bu yerda to'g'ri yangi uy sotib olingani yoki umuman metr kvadrat ko'rinib turibdi kattaligi, lekin u kattaroq ekanligi solishtirilmagan va ular bundan baxtiyor ekanliklari haqida ham hech qanday ma'lumot yo'q. Shuning uchun biz javobimiz false bo'lmaydi, ya'ni not given bo'ladi. Ya'ni bunaqa ma'lumot berilmagan degan javob olasiz. Yoki bo'lmasam oddiyroq yana bir misol bilan ko'rib chiqamiz. Botirning ikkita akasi bor deb sizga savol berilgan. Bu oddiyroq, siz tushunishingiz uchun soddaroq misol. Ikkita akasi bor deb savol berilgan. Tekstda Botirning Akbar va Akmal ismli akalari haqida gapirilgan, lekin aynan ularning soni ikkitaligi haqida ma'lumot berilmagan bo'lsa ham,
Bu not given bo'ladi. Ya'ni sizga yoki aynan ma'lumot berilgan bo'lsa true yoki aynan ma'lumotga zid, ya'ni Botirning 3 ta akasi bor bo'lsa, unda false. Botirning 2 ta akasi bor bo'lsa true. Botirning nechta akasi borligi haqida aytilmagan bo'lsa, unda not given bo'ladi. Ya'ni soni haqida hech qanday ma'lumot berilmagan. Siz bilmagan balki boshqa akalari ham bo'lishi mumkin. Bu oddiygina misol edi. Endi haqiqiy real testdan biz misollar ko'rib chiqamiz. Demak, biz hozir ko'rib chiqadigan misollarimiz yaqindagina chop etilgan Cambridge 16 dan ko'rib chiqamiz. Bu siz o'zingiz ham yana qaytadan o'qib ko'rishingiz uchun ma'lumot sifatida berib o'taman. Birinchi testdan, birinchi passagedan olingan true false not given questiondan ko'rib chiqamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz boshladik. Bizda bu yerdagi passageimiz nomi doimo titlni o'qib o'ting, ya'ni sarlavhani. Why we need to protect polar bears? Ya'ni polar bears bu qutb ayiqlari to'g'risida. Hozir bu yerda sizga passage berilgan true false not given questionlarni aynan shu passage orqali javoblarini topamiz. Boya aytib o'tganimdek, doimo savollarni birinchi o'qish kerak. Sarlavhadan so'ng savollarni birinchi o'qiymiz, bitta savolni o'qiymiz va javobini qidirishga harakat qilamiz. Lekin bu savol turida not given ham bor, ya'ni unaqa ma'lumot berilmagan ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun ikkita savolni o'qib ketishligingizni ham maslahat beraman. Va doimo keywordlarni, ya'ni sizga kerakli bo'lgan kalit so'zlarni tagiga ham chizib keting. Bu sizga anchagina texnik yordam beradi. Polar bears suffer from various health problems due to the buildup of fat under their skin. Demak, bu yerda bizda keywordlar, ya'ni kalit so'zlar qaysi? Ma'lumot to'laqonli polar bears haqida, shuning uchun uni keyword sifatida olmaymiz. Bu yerda bizda health problems, ya'ni sog'ligidagi muammolari va fat, ularni yog'i hamda o'sha yog' ularni terisining tagida joylashganligi haqida ma'lumot keltirilgan bo'lishi kerak. Demak, tarjima qiladigan bo'lsak, qutb ayiqlari turli xil kasalliklar bilan qiynalishadi, ularni o'sha terilarini ostidagi yog'lar tufayli, demak, sabab yog'lar bo'lishi kerak. Demak, boya keltirib o'tganimdek, savollar javobi ketma-ket kelgan bo'ladi, ya'ni birinchi savol doimo ikkinchi savoldan oldin bo'ladi. Hozir biz birinchi savolni topamiz, ya'ni bizda keywordimiz bor edi, fat. Ya'ni yog'lar edi, to'g'rimi? True false not given'da kengroq tushunish uchun o'sha gapni va o'sha gapdan bitta oldingi gapni ham o'qib o'tishingiz, tezkorlik bilan o'qib o'tishingiz maslahat beriladi. Demak, polar bears haqida gapirilyapti. They are uniquely adapted to the extreme conditions of the Arctic Circle where temperatures can reach 40 centigrade. Demak, o'sha qutb ayiqlari ular moslashgan, adapted so'zi berilgan. Ular noodatiy ravishda moslashgan, mana shunday sovuqlarga, 40 graduslik sovuqlarga moslashganligi haqida gap berilgan. One reason for this, ya'ni bunga sabab esa ularning underneath fat, ya'ni o'sha teri ostidagi yog'lari hisoblanadi deb ma'lumot keltirilgan. Bizda savolda esa qutb ayiqlari ular turli xil kasalliklarga chalinadi, aynan shu yog'lar tufayli deb berilgan edi. Keywordlar bir-biriga qanday antonim bo'lishi haqida ham ma'lumot keltirib o'taman. Doimo reasoningda bir xil antonim yoki sinonim ishlatilmaydi. O'sha so'zlar reasoning o'zida, ya'ni kontekstda antonim, kontekstda sinonim bo'lishligi mumkin. Bu yerda adapted so'zi, ya'ni moslashadi, moslashuvchan degan so'z, ya'ni adaptable so'zi boyagi health problem so'ziga antonim bo'lib kelyapti. Ya'ni ular sog'ligidan muammolari bo'ladi deyilganda, bu yoqda esa aksini aytibdi. Ya'ni ular bunaqa narsalarga uchramaydi, ular moslashuvchanligi haqida ma'lumot keltirilgan va buni aynan sabab esa ularni o'sha teri ostidagi yog'lar hisoblanadi deb berilgan. Demak, biz birinchi savolni javobiga nima olamiz? To'g'ri. False. Ikkinchi savolimiz, demak, the study done by Liu and his colleagues compared different groups of polar bears. Ya'ni bu yerda keltirishga shunaqa bir tadqiqot o'tkazilgan, Liu va uni o'sha hamkasblari
bilan shunaqa tadqiqot o'tkazilganki va ular aynan turli xil guruhdagi different groups turli xil guruhdagi qutb ayiqlarini bir-biriga solishtirgan deb berilyapti. Endi agar bizning tekstimizda aynan shunaqa ma'lumot bo'lsa true, unga zid bo'lsa false, berilmagan bo'lsa negativini olamiz. Demak, Liu va uning hamkasblari o'tkazgan tadqiqot haqida ma'lumot berilgan. Mana bu gapda bizning javobimiz bor. Shu gapdan, demak, javob topamiz. They compared the genetic structure of polar bears with that of their closest relatives from a warmer climate, the brown bears. Demak, Liu va uning hamkasblari tadqiqotlari davomida polar bearsni, ya'ni qutb ayiqlarini ularning yaqin qarindoshi bo'lgan brown bears, ya'ni mallarangli ayiqlar bilan solishtirgan, ularni strukturasini solishtirgan deyapti. Demak, bizda yo'qda aytganda groups of polar bears, ya'ni polar bearsni guruhlari, har xil guruhlariga solishtirgan, ya'ni o'zlarini guruhlariga deyilgandi. Bu yerda esa mutlaq boshqa, ya'ni ularni yaqin qarindoshlari, lekin aynan o'sha hayvonlar emas, malla ayiqlar bilan solishtirgani aytilgan. Demak, bunda ham javobimiz false bo'ladi. Demak, 3-savolda Liu and colleagues were the first researchers to compare polar bears and brown bears genetically. Demak, Liu va uni hamkasblari birinchi the first researchers bu so'z bizda keyword bo'ladi, ya'ni aynan birinchi bo'lganligi haqida ma'lumot berilgan bo'lishi kerak. Birinchi tadqiqotchilar hisoblanadi, ya'ni polar bears va qutb ayiqlari bilan malla ayiqlarini genlarini solishtirgan degan ma'lumot berilishi kerak. Aynan birinchisi bo'lishi kerak. 2-savoldan keyin 4-savolni javoblari kelyapti. Hozir 4-savolni ham ko'rib chiqamiz va o'rtada aynan Liu va uning hamkasblari birinchi tadqiqotchimi, oxirgimi, ikkinchimi, 4-chimi bu haqda ma'lumot berilmagan. Shunday ekan, biz buni not given degan xulosaga kelishligimiz mumkin. Demak, keyingi savolimiz polar bears are able to control their levels of bad cholesterol by genetic means. Qutb ayiqlari o'zlarining bad, ya'ni yomon xolesterindan o'zlarining genetik vositalari tufayli o'shalarni kontrol qiladi, ya'ni nazorat qila oladi deb aytilgan. Demak, pastga yuzlanamiz, yana bizda boyagi savolimizda ko'rib o'tganimizdek, demak, yomon xolesterin so'zi bizda aynan ko'zga tashlanib turibdi. Ya'ni keyword va bu aynan genetik strukturasi tufaylimi yo'qmi, uni bilishligimiz, aniqlashimiz kerak. Demak, shu gapni o'qib chiqamiz. Liu found that the polar bears had a gene known as APOB, which reduces levels of low-density lipoproteins, LDLC, a form of bad cholesterol. Demak, keltirib o'tgandek, Liu va uning hamkasblari shuni aniqlashdiki, gen uning nomlanishi APOB, mana shu narsa uni yomon xolesterinlardan, demak, tozalab turar ekan. Demak, bizdagi savoldagi savolimiz ham passage'dagi ma'lumot ham to'g'ri keladi va shuning uchun biz bu savolga true degan xulosaga kelamiz. 5-savolga keldik. Female polar bears are able to survive for about 6 months without food. Ayol qutb ayiqlari 6 oygacha ovqat yemasdan turib yashab qolishliklari mumkin deb berilgan. Bu yerda bizda keyword 6 months, ya'ni aynan 6 oy bo'lishi kerak va ular aynan ayol qutb ayiqlari bo'lishi lozim. Demak, tekstda qanday keltirilgan? Female polar bears, demak, ayol qutb ayiqlari, however undergo extreme conditions during every pregnancy. Ular, ya'ni homiladorlik vaqtlarida mana shunaqa holatlarga, ekstrem holatlarga tushishadi. Once autumn comes around, these females will dig maternity dens in the snow and will remain there throughout the winter, both before and after the birth of their cubs. Demak, ularni farzandlarini tug'ishdan oldin ham, keyin ham ular mana shu to kuzdan qish o'tgungacha vaqt davomida ularni saqlab turishar ekan. This process results in about 6 months of fasting. Ya'ni bu yerda bizda keywordimiz 6 oy edi. Fasting so'zi, ya'ni
ovqat yemasdan turib, ya'ni och qolish so'zi fasting bilan ishlatiladi. Shu sababli ular 6 oy davomida och qolishlari mumkin deb ma'lumot keltirilyapti. Ma'lumot savoldagi ma'lumot bilan to'g'ri, shuning uchun biz true javobini olamiz. Demak, bu savol turimizda keywordimiz very weak, ya'ni judayam nozik bo'lib qoladi. Qachonki o'sha qutb ayiqlari, ayol qutb ayiqlari o'z inlaridan bahor faslida chiqqanlarida deyilgan. Demak, aynan ular nozik bo'lib qolganmi, yo'qmi, shu haqda ma'lumot ko'rishimiz kerak. Tekstdagi javobimiz quyidagicha: Despite this, their bones remain strong and dense. Ya'ni very weak so'ziga bu yerda antonim so'zlar bor. Ya'ni strong and dense, ya'ni mustahkam va zich degan so'zlar mavjud. Ya'ni bu ular mana shunday qiyinchiliklarda, ya'ni ochlikda bo'lsa ham, o'shanga qaramasdan ularni suyaklari mana shunday kuchli bo'lib saqlanib qolaveradi degan ma'noda keltirilgan. Demak, savolimizdagi ma'lumotlarga pastdagi ma'lumotlar mutlaqo zid. Shuning uchun biz false javobini olamiz. Demak, so'nggi savolimiz: The polar bears mechanism for increasing bone density could also be used by people one day. Demak, qutb ayiqlarining mexanizmi, o'sha o'zlarining suyaklarini zichligining mexanizmi bir kun kelib odamlarda ham ishlatilishligi mumkin deb keltirilgan. Bu yerda keywordlarimiz people, ya'ni aynan shu mexanizm odamlarda bir kun kelib ishlatilishi kerak va aynan u suyaklarni zichligiga oid bo'lishi kerak. Tekstda esa quyidagicha ma'lumot keltirilgan. If the mechanism of bone remodeling in polar bears can be understood, many bedridden humans and even astronauts could potentially benefit. Agarda mana shu mexanizm, ya'ni suyaklarni modeldagi o'sha qutb ayiqlarining mexanizmi tushunib yetilsa, ya'ni o'rganilsa, ko'plab to'shakka mixlangan odamlarga va hattoki astronavtlarga bir kun kelib, demak, ularga yordam berishligi mumkin, foyda keltirishligi mumkin. Demak, bu yerda aynan to'shakka mixlangan insonlar va astronavtlar, odamlar haqida ma'lumot keltirilyapti. Shuning uchun javobimiz to'g'ri. True. Reading sectionning true false not given. Savol turi tushunarli bo'ldi degan umiddamiz. Agarda sizda savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyga yozib qoldiring va sizga uyga vazifa sifatida turli xil mana shunday past ishlardan iborat uyga vazifalarni guruhga joylab boramiz. Albatta erinmasdan bajaring. Sizlar bilan Miss Aziza bo'ldi.